Assalomu alaykum. Real studiya obunachilari. Qalaverdimda bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi Yillik qala udoni Qalaverdimda Murat og'amiz Qulash onamizning bugun mini 66 yosh yubiley mereke to'yimizni yurakdan qutlaymiz. Ularga uzoq umr, tereng sog'liq, mo'l baxt tilab qolamiz. Sonmen birgalikda bugun mini to'qalar atna mineki bugun siyliklari bor Murat og'amizga Qulash onamizga degan. Qalaverdimda Qozog'iston Respublikasi Almaty Talg'arda mini baldari perzentleri Sag'i Talg'at kelinlari men birgalikda shin yurakdan qutlab atir barliqlari barliqlarga jalindi salom. Mine ul qizlarning atidan, to'qalarning atidan bugun mine atanamizga degan siyliklari bor. Shechursem sag'inarim, jabiqsam shag'inarim. Anashim bir o'zingsan,
Шешірсем сағынарым, жабықсам шағынарым, анашым бір өзіңсің табынарым. Анашым шалқып күлсең, алдымда ұзақ жүрсең, жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Come on.
Thank you.